Senatning 50-yilligi yalpi majlisida tadbirkorlarga tashkil etgan yangi ish o'rinlariga qarab ayrim soliq imtiyozlari berilishini nazarda tutuvchi qonun ko'rib chiqildi. Qonun bilan O'zbekiston Respublikasining soliq kodeksiga bir qator qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritilmoqda. Unga ko'ra soliqdagi yengilliklar 20 ming tadbirkor, 500 ming malakali mutaxassis dasturiga binoan tegishli shartnoma tuzgan tadbirkorlarga nisbatan joriy etiladi. Senatda ko'rib chiqilgan qonunga ko'ra tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanayotgan fuqarolarga bir qator yengillik va imtiyozlar berilmoqda. Masalan, jismoniy shaxslar tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanayotgan bo'lsa va yangi ish o'rinlari yaratsa, ular yaratgan ish o'rinlari soniga qarab to'lanadigan soliqlarini 3 oy, 6 oy yoki 1 yilgacha bo'lib to'lash imkoniyati berilmoqda. Shuningdek, jismoniy shaxslar tadbirkorlik faoliyati davomida yangi ish o'rni yaratib, aynan yaratgan yangi ish o'rinlariga ijtimoiy himoya yagona reyestrida kiritilgan fuqarolarni jalb etsa, ularga yer va mol-mulk solig'ini to'lash uchun imtiyoz berilmoqda. Qonun bilan soliq kodeksiga yuridik shaxslarning mol-mulkiga solinadigan soliq va yuridik shaxslardan olinadigan yer solig'i pasaytirilgan soliq stavkalari bo'yicha to'lanishini nazarda tutuvchi o'zgartirishlar kiritilmoqda. Xususan, kodeksda ko'zda tutilgan qo'shilgan qiymat, foyda solig'i hamda jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'idan tashqari barcha soliqlarni ular yaratgan yangi ish o'rinlari soniga qarab bo'lib to'lash imkoniyati berilmoqda. Agar ular 51 tadan 100 tagacha yangi ish o'rinlarini tashkil qilgan bo'lsa, demak 3 oygacha o'sha hisoblangan soliqlarni bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati berilyapti. Agar 100 tadan 200 tagacha yangi ish o'rinlari tashkil qilgan bo'lsa, demak 6 oygacha muddatda bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati berilyapti. Agar 200 dan oshiq ish o'rinlari tashkil qiladigan bo'lsa, demak 1 yilgacha muddatda imkoniyat berilyapti ularga. Shuningdek, 2025 yil 1 yanvargacha bo'lgan muddatda ijtimoiy himoya yagona reyestriga kiritilgan fuqarolarni ishga qabul qilgan yuridik shaxslarga bu fuqarolar jami ishchilar sonining kamida 20%ini tashkil etgan taqdirda mol-mulk solig'i va yer solig'idan imtiyoz berilmoqda. Agar 51 tadan 100 tagacha ish o'rni yangi ish o'rni tashkil qilgan bo'lsa, soliq hozirgi aytgan soliq stavkalari 50%ga kamaytirilgan tartibda to'laydi. Agar 100 tadan 200 tagacha bo'lsa, demak soliq stavkalarini 70%ga kamaytirilgan stavkalarda soliq to'lanadi. Agar 200 tadan ortiq ish o'rni yangi ish o'rni tashkil qilgan bo'lsa, bu soliqlarni to'lashdan 2025 yil 1 yanvargacha ozod qilinadi. Bunda ish beruvchi yuridik shaxs ishga qabul qilgan fuqarolarga kamida 1 yil davomida har oy mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorining 1 baravaridan kam bo'lmagan ish haqini to'lab bandligini ta'minlashi shart qilinadi. Senatorlarning ta'kidlashicha ushbu qonunning qabul qilinishi aholi bandligining o'sishiga, kambag'allikni qisqartirishga hamda kam ta'minlangan oilalar uchun ish o'rni yaratgan tadbirkorlarni rag'batlantirishga xizmat qiladi. Qonun senatorlar tomonidan ma'qullandi.